sete bagulho tem que ser assim. Sete bagulho, sete bagulho, sete bagulho, sete bagulho, sete bagulho, sete bagulho, sete bagulho. Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan mana shu cheatni o'rgatamiz. Menda bu cheat skachat qilingan. Lekin sizlarda qanaqa vaziyatlar bo'lishini hozir tushuntirib beraman. Avvalambor birinchi cheatni skachat qilishni bosgan paytlaringiz bu yerdan bu tarafdan skachat qilish chiqadi yoki xavfsizlik deb chiqishi mumkin mana bu yerdan. O'sha payti mana bu yerda подобрый deb turadi. More deb turadi. O'shani bossadan keyin baribir ham skachat qilish bo'ladi. Xavfsizlik tomonidan xabar keladi, lekin shunday ham baribir skachat qilishni bosib skachat qilasizlar. Xo'p, skachat qilib bo'lgandan keyin APK'ga kirib olamiz. Cheat Telegram kanalida bo'ladi. Telegram kanalida linkini video ostida yoki kommentariya yoki описаниеda qo'yib qo'yaman. Xo'p, loginda bosamiz. Okda bosamiz. Launchda bosamiz. Kutamiz. Bitta narsani eslatib qo'yaman. Yana bitta narsa, bundan chiqib turaman yana. Hozir narsani eslatishdan chiqibdi. Bundan ham chiqamiz. Qaytadan qilib ko'rsataman. APK'ga kiramiz. Loginda bosamiz. Sizlar birinchi skachat qilgan paytlaringiz sizlarda sal muammo bo'lishi mumkin. PUBG kirganda ekran oppoq bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun 3 ta nuqtani bosamiz. Fix ABB error degan ABBni bosamiz. Global bo'lsa global. Keyin mana bu yerda sizlarda menda skachat bo'lgan. Lekin agar skachat bo'lmagan bo'lsa sizlarda mana bu ekrandamda uzun bo'lib chiqadi. Mana shunday to'ladi. O'shanda to'lish kerak bo'ladi. Xo'p, keyin skachat qilib bo'lgandan keyin agar sizda akkauntingiz Google da bo'lsa, Google dan kirmoqchi bo'lsangiz mana buni bosasizlar. Menda bu ham bo'lgan. Menda endi bo'lyapti, yana o'chib ketibdi mana. Bo'ldi, menda ham successful dedi. Lekin bu narsa Google dan kirish hamma telefonda ham bo'lmaydi. Shuni yaxshilab eshitib olinglar. Hamma telefonda ham Google dan kirilmaydi. Endi PUBG ni bosamiz. Shu uchun akkauntlaringizda pochta bo'lishi kerak. Agar pochta bo'lmasa, QR koddan kirsangiz juda ham eng zo'r yo'li shu. QR koddan. Kutamiz. Bu yerga o'tamiz. Yaxshilab e'tiborli bo'lingizlar shu joyga. Mana bu yerda hozir crafting degan yozuv chiqqandan keyin, mana bu logo degan bosamiz. Mana bu logo degan bosamiz. Crafting degan yozuv chiqqandan keyin bosamiz. Hop, kutamiz. Hop, mana bu yoqda crafting deb yozuv chiqqandan keyin endi yana kutamiz. Qarangizlar, mana asosiy akkauntga uje kiritgan payti, endi akkauntlaringizga kiritgan payti logoni bosasizlar. Hozir qaysi payti shuni yoqishni ko'rsataman. Mana kutamiz. Mana shunaqa bo'lgandan keyin bosamiz. Mana kutib turingizlar, qarangizlar. Mana kiryapti hozir. Bo'ldi, mana shu payt yoqamiz mana. Mana shuni yoqamiz. Mana. Xuddi mana shu payt yoqamiz. Diğer akkauntumuzga kirib oldi. Ikkisi bosamiz. Ko'p turganlaringiz bu asosiy akkaunt, naqadar bot akkaunt emas. Xuddi shu paytda mana bunisini yoqamiz. Bunisini yoqamiz. Buni mana boxga yoqishlaringiz bo'ladi, lekin asosiysi mana busini yoqishlaringiz kerak. Mana lobby degani yondi. Endi ikkisi bosamiz. Endi sizlarga o'yinda o'ynab ko'rsataman. Cheat ishladim yo'qmi o'shani ko'rsatish uchun. Mana o'zimizga kerakli bo'lganlarni yoqamiz. Agar make qo'ysalang undan ham yaxshiroq bo'ladi, o'zlariga qulay bo'ladi. Line, skelet, boshi, joni,